Hammaga salom. Multiolam kanaliga xush kelibsiz. Bugun biz yaqinda premyerasi bo'lib o'tgan fantastik va komediya janridagi Omad multfilmini aytib beramiz. Oldinda spoilerlar. Yaxshilab o'rnashib oling. Tayyor bo'lsangiz, biz boshladik. Film Sem do'sti Hazel bilan bolalar uyi oldida musiqiy video suratga olish bilan boshlanadi. Bu esa Semning omadsizligi tufayli barbod bo'ladi. Sem 8 yoshda. Endi u voyaga yetdi. Shuning uchun u endi bolalar uyini va Hazelni tashlab mustaqil yashashi va ishlashi kerak. Sem kichkina kvartiraga ko'chib o'tadi. U yerda to'shak uni ichkariga tortib ketadi. Ertasi kuni ertalab uyg'onganida kvartirasining derazalari ochiqligi sababli barglar ichkariga kiryapti. Sem ishga borishga tayyorlanishga harakat qiladi. Lekin uni omadsizligi tufayli bir nechta baxtsiz hodisalar uni vaqtini oladi. U do'konga yetib boradi va xo'jayini Marvin bilan uchrashadi. Marvin u uchun xavfsiz ish topgunicha Sem hamma yerni dabdalasini chiqaradi. Keyinchalik Sem lavash sotib oladi va uni yeyish uchun o'tirib o'zining omadsizligi tufayli nolay boshlaydi. Qora mushuk unga yaqinlashadi va Sem u bilan gaplasha boshlaydi. Va hatto unga lavashining yarmini ham beradi. Mushuk u yerdan ketadi va Sem u yerdan 4 bargli tanga topadi. Hazel unga aytgan omadli tanga shu bo'lsa kerak deb o'ylay boshlaydi va uni o'zi bilan olib ketadi. Ertasi kuni ertalab Semga omad kulib boqadi. U tangani hojatxonaga tushirib yubormaguncha hamma ishlari yaxshi ketayotgandi. U vahima ichida mushukni uchratgan joyiga yuguradi va u yerdan yana tanga topishga harakat qiladi. U baland ovozda tangani yo'qotganini aytganda, Bob laqabli mushuk Shotland shevasida gapira boshlaydi. Mushuk qovun tushirganini bilib, qocha boshlaydi. Sem esa undan tanga olish niyatida uni quva boshlaydi. Bir necha baxtsiz hodisalardan so'ng, Sem Bobni xiyobonda ko'radi. Va u mushukni boshqa dunyoga portal ochayotganini ko'radi. U yopilishdan oldin Sem ichkariga kirishga muvaffaq bo'ladi. Sem Bobni topadi. Bob unga omadlar mamlakatida odamlar bo'lmasliklari kerakligini aytadi. Bu mamlakat butun dunyo bo'ylab yaxshi va yomon omadlar oqimini yuboradi. Ko'plab bo'limlar omadning maxsus turlariga ajratilgan. Bob Semga agar uning omadli tangasi yo'qolganini bilib qolishsa, Bobni yerga surgun qilishlarini aytadi. Agar Sem tangani Hazelga bersa, uni omadi kelib, biron oila uni boqib olishlarini aytadi. Ular Bobning leprexon hamkasbi Gary kiyimlarini Semning leprexon ko'rsatish uchun olib turishadi va ular tugmani tanga o'rnida ishlatib ichkariga kirishadi. U yerning boshlig'i Bobni yoqtirmaydi va har doim undan ayib qidira boshlaydi. Bob Semni Omad shahriga olib boradi va u yerda tanga olish uchun leprexon bo'lib ichkariga kiradi. Sem bir amallab bitta tanga oladi, lekin havo tortish quvuri uni olib ketadi. Sem va Bob Garini topib, ularga yordam berishini so'rashadi. Keyin kapitan tugma haqida bilib oladi va 3ta mushukdan shubhalanadi. Ularning orasida Bob ham bor edi. Gary, Sem va Bobga odamlar olamidan omadli tangani olib keluvchi quyon dronlari haqida gapirib beradi. Ular dronni ishlatishlari uchun maxsus omad kristalli kerak. Ular omad kristallini olish uchun ajdar Babe'ni oldiga borishadi. Shuningdek, Sem butun dunyo bo'ylab yaxshi va yomon omadlarni yuboradigan randomizer deb nomlangan mashina haqida bilib oladi. U qadimgi omad toshlari bilan ishlaydi. Biri omad uchun yashil, ikkinchisi omadsizlik uchun binafsha rang. Ular kristalni topib, quyonni tangani topishga yuborishadi. Bob dronni boshqarishi uchun Sem quyonlarni omadli yulduz qo'shig'ini quylab chalg'itadi. Dron tangani olib qaytayotganida hamma joy axlat edi. Gary uni olguncha tanga oraliqqa suriladi. Sem va Bob liftga chiqishadi va tasodifan omadsizlik o'lkasiga tushib qolishadi. Sem liftda qulflanib qoladi va u omadsizlik o'lkasidan yashirincha o'tishga majbur bo'ladi. Ular yana oraliqda uchrashishadi. Ular Jeffni ko'radilar. U oraliqdagi omadsizlik apparati bilan ishlaydi va bu omadsizlikni randomizerga yuboradi. U 2ta tangani kassaga yuborganini aytadi. Shuningdek, Jeff u yerga ko'chirilgunga qadar Bobby bilan birga bo'lganini aytadi.
Sem Ajdar Beyb'dan tanga so'rashga harakat qiladi. Ular samimiy suhbat qurishadi. Sem Beyb'ni hali ham Jeff'ni sevishini va sog'inishini bilib oladi va Beyb Sem'ning omadsizligidan ko'ra omadi ko'proq bo'lishi kerakligini aytadi. U Sem'ga tanga beradi. Shunda Sem uni Hazelga bersa, uni biror oila olib ketishadi. Afsuski, kapitan Bob'ni ushlaydi va Sem Bob'ni qutqarish uchun tangani kapitanga beradi. Agar tangani bermaganida Bob omadsizlik o'lkasiga surgun qilinardi. Sem va Bob Hazelga yordam berishni xohlaydilar. Ular omadsizlik qurilmasini tasodifiy qurilmaga boradigan joyini yopib qo'yishadi. Hazelni asrab olishlari mumkindi. Sem esa uyga qaytishga ishonchi komil edi, lekin keyin omadsizlik apparati sinadi. Bu esa omadsizlikning tarqalishiga olib keladi va hamma joyni omadsizlik qoplab oladi. Barcha nihollari quriydi va tangalar omadsiz bo'lib qoladi va Hazelni hech kim olib ketmaydi. Semni inson ekanligini hamma bilib oladi. Bob ham omadli mushuk emasligi, u shunchaki Shotland qora mushugi ekanligi ma'lum bo'ladi. Shuning uchun uni yashirin tangasi bo'lgan. Sem va Bob omadsizlik o'lkasiga borib, hamma narsalarni tuzatishga harakat qilishadi. Chunki Sem omadsizlikdan ham omad topish mumkinligini tushunadi. Ular Rut kafesiga borib, ildizlar va goblinlar bilan uchrashadilar. Rut ularga omadli va omadsizlik kristallini beradi. Sem va Bob Beybga yashil va binafsha rangli kristallar bilan qaytib, Beybga yangi toshlar yasashiga imkon berishadi. Biroq u omadsizlikka qo'shimcha ravishda ikkita omad toshini yasaydi, chunki u faqat omad bo'lishi kerak deb o'ylaydi. Sem uning orqasidan omadsizlik toshi bilan yuguradi va Beyb omadsizlik ham kerakligiga ishontiradi. Beyb rozi bo'ladi va Semga omadsizlik toshini qo'yishni buyuradi va hamma narsa yana iziga tushadi. Sem Hazelni asrab olishni tanlangan yangi er-xotinni uchratganini ko'radi. Bobga omad mamlakatdan rasmiy lavozim taklif qilinadi, lekin u Sem bilan qolishga qaror qilgani uchun uni rad etadi. Jeff va Beyb ham yana birga bo'lishadi. Bir yil o'tgach, Sem o'z ishiga ancha yaxshi ishlamoqda va hatto lavozimi ko'tarildi. U Bob bilan yashaydi va muntazam ravishda Hazel va uning yangi ota-onasi bilan vaqt o'tkazadi. Semning so'nggi hikoyasiga aytilishicha, omadsizlik uni hayotida eng yaxshi narsalarni olib kelgan. Video yoqqan bo'lsa, like bosing va kanalimizga obuna bo'ling. Bundanda qiziqarli videolarni o'tkazib yubormaslik uchun qo'ng'iroq tugmachasini bosib qo'ying. Boshqa videolarga ko'rishguncha sog' omon bo'ling.